Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli vatandoshlar, yaxshimisizlar, tanijonlar, sağlami. Mana bugun yana chekish do'konimizdamiz va chekish do'konimizda juda ham bugun ko'p narsa kelibdi. Shuni sizlardan bir qator sizlarga ko'rsatib o'tish maqsadida video qilamiz. Albatta, ko'rganlar yoqsa ketaydi, klik qilasiz bosib, obuna bo'lmaganlar obuna qo'yinglar. Sizlardan iltimos. Mana endi sizlarga ko'rsatib o'taman. Hurmatli obunachilar, mana hozir har xil turda, har xil razmirda chikichlarimiz kelgan. Mana har xil mana ramashka, tomchi gul. Shuni qo'yib ishlataylar. Endi hammasidan bor, hurmatli obunachilar, hammasidan bor mana har xil. Juda ham ko'p. Mana bunaqa bosmalar, spitsalar, yanada yangisi kelibdi mana, mana bunaqalar. Juda chiroylilar kelibdi. Mana eng men yaxshi ko'rgan spitsam qatlama. Har xil razmirda 16 18, 20 razmirda kelibdi. Machalkalarimiz zo'r kelibdi va eng hozir kunda trendda turgan spitsalarimizdan biri. Albatta, siz o'ylagandek 8 tali, 6 tali, 5 tali, 10 tali, 12 talikgacha rezervli spitsalar. Hurmatli obunachilar, buni 8 tali judayam zo'r, judayam zo'r. Hozirgi kunda shunaqa trendda turibdi. Albatta, zanglamaydigan va o'tmas bo'lmaydigan metraldan chaqlanib o'tirilmaydi buni. Judayam zo'r. Hozirgi kunda juda O'zbekistonda moda bo'layotgan narsadan biri. Judayam zo'r. Xohlasangiz 5 taliga, 5 talidan tortib 12 talikgacha bor, xohlasa. Bu yerda chekishlarimiz, patternlarimizki bor mana. Ve mana hozir yana talab tushdi bundan. Mana mana shunaqa narsadan hozir non yasashni bilmaydiganlar uchun juda ham zo'r narsa bo'ldi. Ko'p kishi maqtayapti telefon qilib. Xo'p, sizlar ham o'rishingiz mumkin. Hurmatli do'stlar, yana mana bugun bizdan dastavkalarimiz bor. Albatta, dastavkalarimizni yig'ib boryapmiz. Albatta, undan ham ko'rsatib o'tamiz. Ungacha sizlar bir chekadan tomosha qilib turasizlar. Hamma yo'q, biz chiqib ketdik. Bu nima mana unga bunga masalaga kesib berasiz. Hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, mana hozir akamiz ham albatta bizni ko'rib kelibdilar, mana xudo xohlasa. Qaydan keldingiz? Marg'ilondan. Marg'ilondan keldingiz-da? Allah razı olsun. Xudo xohlasa, hamma narsalarimiz bor, bittadan ko'rib kelishibdi. Albatta, ancha chigir. Mana kabalar nechta bo'ladi, bir kelib olib ketdim narsalarni, bu bolalar sizga aytsam ham tushib bermadi naqa. Tushib berishadi, tushib berishadi. Hurmatli obunachilar, mana videoga qo'ying nashatini. Splashni oling. Kabellar juda ham zo'r, xudo xolasa hozirgi kunda juda ham moda bo'lyapti. Olishinglar mumkin. Tushib berishadi, bizam tushib berishadi. Hamma jon bir ikkita bir dona bo'lsa ham juvakash bolalar kerak bo'lyapti. Bosa ko'p patir qilyapti. Non yasagan. Juvada ochishni bilmayapti. Marg'ilon deydi. Marg'ilon ishlayapti. Rostondan. Haligi Marg'ilonda Muqsin akam do'konini oldida tayyum. Shu bilan Muqsin ochdi-yu, svetofor tayiga. Nonlar. Ya'ni turibdi do'kon. O'sha yerda. Buni telegramda ko'p gaplashganmi? Yo'q. No, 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 no.